Bobur aka, beri Ivanchani bo'lsa shunda. Meni ko'taraman bu? Ko'taradi. Ko'taradi. Молодец, sog'misiz? Ajoyib, Omonmisiz? Bir yil oldi ko'rishmadik ekan. Ova. O'tgan yilda chiqarganlarmiz, toza yilda. Bugun, hurmatli obunachilar, assalomu alaykum deymiz barchaga. Sog'misizlar, omonmisizlar? Bugun, xudo xohlasa, Boburbek akamizning ishini ko'ramiz. Hozir yangi шумка deydilar-ku. Шумка hiylasi, endi bu пеноблок qo'yiladi araliqlara, hurmatli obunachilar. Endi kimda kim og'och qilgan bo'lsa araliqini, dumpirda o'tadigan bo'lsa, endi dumpirda o'tmaydi endi. Saz o'tmaydi. Dumpilda saz issi chiqib girib. O'tmaydi. Xudo xohlasa, bu endi seli quyiladi, qarang, пеноблок dan seli quyiladi, uzun. Ina ko'rib tursinlar. Buni uy egalari aytibdi, pastroq quyman debdilar. Bo'lmasa Bobur aka buni dangatib qo'yaman debdi ekan, to'g'rimi? Ova. Dangatib qo'yaman debdilar ekan. Bugun shuni pastroq qo'yibdilar. Bobur akamdan bugun narx navlar oladi. Nav endi пеноблок quyish narsa bo'ladi axir bu. Ova, tom quyish. Tom quyish. Tom quyish, gap qisqasi. Narx navlarni tanishtiramiz. Ustalar xizmati Xorazm, Qoraqalpoq bo'ylab xizmat bo'ladi. Brigadalar albatta ko'p, hurmatli obunachilar. O'zingiz bir yondan ko'rib, bahosini berib borarsizlar. Hamma joyni o'zlari olib keladilar, и narxini aytadilar, bo'lgani. Shunday. Ellang so'rmaysizlar, to'g'rimi? Ova. Hozir buni bir plan ekan, uy ichi полный araliq quyiladi ekan, hurmatli obunachilar. Ikki etaj joy bu. Ustida desangizlar ustini, pastda desangizlar pastini quyib beradilar, to'g'rimi? Ova. Bo'ldi. Esa mana qarang, birinchi sant to'liq quyildi shu. Biri 8 santi, 9 santi bo'lib quyildi. 8-9 santimetr Ha. quyildi bu yer, to'g'rimi? Eng balanti 10, eng pasti 8 quyildi. Ha. Hozir biza adresimizni ham aytib qo'yaylik. Adresimiz bizning Hazorasp. Muhamonda. Muhammanda. Muhammad yo'lning ustida. Ova, idora yanında. Idoraning yanında. Qarang, esa shunda beri shu quyib bo'ldingiz. Ova. Ina, hurmatli obunachilar, ko'rib tursalar, teyna o'zlari urib taxlab qo'yadilarmi? Ova, teni taxtasini taxlab, folgasini ham yayib, To'lkasida qo'yib berasizlar. Ova, to'lga quyib. Обой ni kelib qo'yasizlar o'zingiz. Ova, обой ni ayab berib. Обой ni hayab berib. Keling esa endi bu yana. Keling, yana ko'rgazib kelaverasiz. Bu narsa ham zo'r chiqdi bu hozir, mana qarang. Ova. Bu issi sovuqdan ham himoya qiladi, axir. Shuni ham ayting siz axir. Buni foydali taraflari ko'p odam aytadi, Ha. Ikkita joyda yashab ko'rmayapmiz biz. Endi yashab ko'rganlar aytadi, ses o'tadi, issi yuqori chiqib ketadi. Ha. Dubirda yomon bo'ladi dedilar. Oshini dim законный bo'lib turibdi. Xalqimiz xohlab Shuni xohladilar shuni. xohlab turibdilar. Necha joyga qo'ydingizku berib, to'g'rimi? Ha, ko'p O'tgan yil. joyga qo'ydik. Ko'p joyga qo'ydingiz. Shu narsani ta'siri katta narsani. Ta'siri katta. Ko'p odam telefon urib rahmat aytdi. Ha. Barakat toping deb Молодец, молодец. Gap yo'q. maqtadilar. Endi Uchak. hurmatli obunachilar, 3 aka endi qo'ydirsangizlar, dimon zo'r tarafi, qaranglar. Ya 3 aka шифер bosadilar, шифер asbest шифер qaqadilar-ku. Ya tunuka шифер. Tunuka. Issi o'tiradi-ku baribir. Ha. Shuni ustuna ishini пеноблок qo'ysangizlar, uya iss ham o'tmaydi, sovuq ham o'tmaydi, chiqib ham ketmaydi da, Ha. Hozir hamma shundan qo'ydirib yuribdi. Ko'p odam shundan qo'ydirdi o'tgan yil, bilsangiz. 2 etaj, Jonli 1 etaj hammasidan jonli ish bo'ldi axir. Ha. Zo'r. To'g'ri ustidan qo'ydirib berasizlar. Yangiligi zo'r bo'ldi. Endi buni narx navosina kelsak, narx navosi necha so'mdan quyilib turibdi? Tomni quyish. Tomni quyish ikki etaj 65 shu. Bulturgi baho hali baholar O'zgarmadi. Yo'q. Ha? Yo, bu 60 ming so'm bo'ladi. Bu 60 ming so'm bo'ladi. Yog'och aralari. Yog'och aralari. Qiyinroqdan bu bitta ozgina. Endi bir etaj necha so'm bo'ladi? Bir etaj Seli. 55 ming so'm shu. 55 ming so'm. Ha. Bir etaj 55 ming so'm, endi necha santimetr aralıqda bo'ladi? Eng pasti 10 bo'ladi, eng yuqorisi 12 bo'ladi. Osh aralig'i ketaveradi. Osha araliq tez bo'lib ketaveradi, qo'shaverib. Ishinning bo'lib tez bo'lib Bo'ldi. ketaveradi. Yana, hurmatli obunachilar, endi bir taxlab borjatilar, asta endi beri quyadilar, beri oqshom quyib ketgansizlar o'shlang, beri oqshom quyganlar beri. Endi nasib bo'lsa, endi beri o'tayotirlar. Ishini chakka og'och araliq bo'ladi, qaranglar. Ha, Og'och araliqda. Palg'alarni, taxtalarni ko'rsatib beramiz hozir yana. Hamma ish taxlangan, to'g'rimi? Hamma ish taxlangan. Ha, ishi bochkada korib, xo'shlaydi, o'zlari chiqarib, пена sini solib, o'zlari taxlab berib ketadilar, hurmatli obunachilar. Ha. Yana, bu ham bir общий bir nima bu? Adini ayting. Ya'ni Bir etaj bilan ikki etaji o'rtasi. O'rtalikdan bir plan. Ya bu lestsa hozir hammasini ko'rsatib beramiz. Videoning Tushunarli. so'ngida. Ishinning bo'lib Shunda bir etaj 55 ming so'm, bir etaj bilan ikki etaji o'rtasi 60 ming so'm, Ha. ikki etaji usti 65 ming so'm. 65 ming so'm. Endi mehnatini qarab. Ha, mehnatini qarab. Tushunarli, Hamma tushunarli. ishi chiqardi, aytdi, o'zi xalqimiz ham yaxshi biladi uni. Ha. Gap narsa bo'ladi unda. Lekin bu narsa men 100% qo'shilishaman shunda sen uchak Bemalol ustini. bilar u usti. Yo'q, endi o'zimdan turibman. Ha. Uchak ustuna quyada bo'lsangiz, uchak ustuna quyada bo'lsangiz, bir taraflama ham, masalan, yekan ustidan to'g'ri quyib bersa bo'ladi axir mana. Ha, unday quyib bersan ham bo'ladi. Masalan, uygalar yekan taxlab qo'ysalar, folgalarni taxlab qo'ysalar, to'g'ri ustidan quyib ketsa bo'ladi axir. Narsalar ham Ya'ni bo'ladi. g'o'la kiratib bermaydilar dejakman-da. Yekan shart emas. Yekan shart. Yekam shart emas ekan Ha, u. Yekan taxta hozir g'ayr bir taxtalar bo'ladi-ku. Ha. G'ayr bir taxtalar yayadilar, qaqadilar. Undan keyin shuni ustidan quyib ketaveramiz. Araliq qilaman, yana ochib ochib. Ha, araliqlarni ochib ochib. Yani Ular zil bersalar- chatdan emas. Tilib bersalar tushuntiramiz araligini nega bunday siz bo'ladiganini. Baribir bir taxta yayadilar hozir. Her taraflama yetadi. Har taraflama yetadi. Lekin g'ulagirda arzon tushami hech narsa? Arzon tushadi albatta. Ham sifatli bo'ladi axir. Sifatli bo'ladi. Zavqli Ustuna bo'ladi. to'pir tortmaydilar, suvatmaydilar. Arzon tushaki 100% ko'rinib turibdi-ku. Ha. Suvog'i masalan, necha so'mdan urib turibdilar hozir suvog'i? Suvoq bir bordir. 20 ming bormi? 25-30 bordir. 20-25 ekan. Suvog'ni urish bir kvadrati. Ha. Bunikini ursangiz mabodo 55 ming so'm, zato qarang, ustuna yekanni olmaysizlar, Loyni olmaydilar. Loyni olmaydilar, ya mehnat Ha. bo'ladi-ku bitta Ha, usta puli to'lash So'ng kerak. bittani to'proqqa yeb beradilar, uni Keyin olmaydilar. suvoq urish kerak. Keyin suvoq urish kerak. U rasoddim ko'p ekan bunda. Ha, Bunda bir quyasiz, bir ketasiz. Ha. Ham issiq sovuqlik o'tirmaydi. To'g'ri. Gap yo'q. Shunda hozir beri quyildi, hurmatli obunachilar, ko'rib turibsizlar. Bu araliq yana neri ko'rasamiz endi? Pasti ko'rsatamiz, pasti ahvolini ishligini ko'radilar hozir, taxta qaqilganini aytgani. Ha, pastdan, ha? Ha, Pastdan. Lesisadan. Hurmatli obunachilar, xudo xohlasa hozir ko'rib borasizlar. Araliqdagi shumkani nishat yo'qotsam ekan dubirdini deganlar uchun qarang, pastda rek urganlar, pastda rek urganlar. Endiki masalaga kelsak, ustdagi ustdan ne quydilar? Yangi penoblok. Ha. Penoblok seli quydilar. Chatlamaydan aytib, yangi araliqlari. Endi bu xudo xohlasa sizlarga endi ses o'tmaydi. Ustidan to'g'ri pol quyada betonning bo'ladi. Ha, betondan bo'ladi. Betondan Saz ham bo'ladi. o'tmaydi, qaytmaydi ham, ham issam yuqori chiqib ketmaydi. Haqiqiy, haqiqiy. Masalan, ishini usti balkon mana. Tamam. Balkon. Ayrandan pol qoqsalar sovuq keladi. Tamam. Undan keyin axir sovuq kelgandan iloji yo'q. Buni ishlatib yo'qotamiz buni. Haqiqiy. Bo'lmasa yo plita qo'yish kerak edi. Yamasa plita qo'yish kerak edi. Plitadan ham o'tadi baribir. Mana qarang, ham issiq sovuqligi chiqarmaydi qag'i. Shu yerga boqadi. Chiqarmaydi ammo. Masalan, birinchi etaj isib turgan bo'lsa, ikkinchi etaj ham isib turgan bo'lsa, harorat bir zel tutadi bu. Ha, bir zel tutadi. Haroratni bir zel tutadi. Hurmatli obunachilarimiz, yana Xudo xohlasa Bobur akaning ishini o'zingiz baho berasizlar. Bobur aka shunda Xorazm Karakalpoq o'ylab dastlabki ustanibkanmiz ichida. Bor. O'zingiz ya smetini, Hamma joyini penasini hamma joyini o'zingiz olib borasiz. Gipes verjamiz, materiallar. Tilib urib to'lga chaqiradilar, Ha. borib quyib berib qaytasizlar. Ha, ishini holat kelsalar bo'ldi. Bo'ldi, ishini holatda o'zlari bilan gaplashasizlar. Uchak usti bo'ladi bo'lsa, taxtda tayyor boradilar. Ha. Lekin bunchaki aralari ochiq qoladi bo'lsa, zatib berasizlar, quyib beradilar. Ha, Bo'ldi. shunday bo'ladi. Asa, ob'yom katta, Ob'yom katta. Odam ko'p. Ha, Telefon bo'lardilar. Bo'ldi. Asa joningiz sog' bo'lsa aka, telefon nomerlari bir aytib qoldiramiz. 33 226 47 87 WhatsApp, Telegram bor. Bemalol netaverasizlar. Ishin 33likda yana bir nomerimiz 644 91 00. Bemalol ishlatib turibdi. Nechada u kodi? 99dan. 99likda. Ha. Bo'ldi. Asa joningiz sog' bo'lsin, omon bo'lsin deymiz. Bo'ldi. Charchamang aka. Yaxshi Sog' bo'ling bo'ladi, asa. ko'rishamiz. Bo'ldi. Yaxshi, sog' bo'ling.